Bu dieta ham tagiga oldik, jigar. O'chir. Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Sizlarni xohishlaringni e'tiborga olgan holda shirinlikni ham menyumizga qo'shishlikka qaror qildik. Sizlar bilan hozir tatib ko'ramiz ta'mini. Qani oldik, do'stlar. Bismillah. Snickers ta'mi kelar ekan. Bismillah. Необычный ekan. Bismillah. Обязательно olib kelamiz, sizlarga tavsiya qilaman. Уже gapirib til bilan ifodalab bo'lmayapti, to'g'risi. Birinchi marta yeyapman sizlarni oldilaringda, birinchi marta. Вообще bomba. O'zi boshida shu yoqadi deb o'yladim o'zimga. Bitta suv olib keling, jigar. Do'stlar, просто супер. Sizlarga ham kelib yeyishlarini tavsiya qilamiz. Shu yaqin orada shularni menyumizga kirgizib bizda bo'ladi inshaalloh. Ha, do'stlar, Pastoria Cheese akalarimizga rahmat. Shu shirinliklarni bizga shular yetkazib beradi. Shular bilan ishlaymiz. Ishlariga omad. Mana, jigar, suving. Thank you. Bismillah. Suvni ta'mi muz bilan, do'stlar. Suv kabi bo'linglar, suv kabi. Hammaga yaxshi kayfiyat.